Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining alohida farmoyishi asosida viloyatimizning barcha shahar va tumanlarida aholi o'rtasida turli yuqumli kasalliklar, xususan teri tanovsil, OIV hamda OIDS kasalliklarining tarqalishi, shuningdek axloq-odob doirasidagi jinoyatlarni barvaqt oldini olish, sodir etilganlarini issiq izidan fosh etish hamda bu sohadagi jinoyatlarga qarshi keskin kurashish maqsadida boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralarning va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda oriyat maxsus tezkor profilaktik tadbiri harakatga keltirilgan. Buxoro viloyati hududida fohishaxona saqlash bilan bog'liq jinoiy holatlarni oldini olish va unga qarshi kurashish borasida o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida fohishaxona tashkil qilish bilan bog'liq bir nechta jinoiy holatlarga chek qo'yildi. Jumladan G'ijduvon tumanining Pamoza mahallasida yashovchi 1972-yilda tug'ilgan ayol joriy yilning 10-yanvar kuni o'zi istiqomat qilayotgan uyining yashash xonasida bir erkak va ayolning jinsiy aloqa qilishlari uchun 100 ming so'm evaziga sharoit yaratib berib, fohishaxona saqlash jinoyatini sodir qilgan. Ikkinchi holatda joriy yilning 10-yanvar kuni Peshko tumanining Molishayak mahallasida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan shaxs yashash uyida moddiy manfaatdor bo'lish maqsadida g'arazli va boshqa past niyatlarda bir erkak va ayolning jinsiy aloqada bo'lishi uchun sharoit yaratib berib, evaziga 100 ming so'm pullarni olganligi aniqlangan. Uchinchi holatda Kogon tumanining Geofizika mahallasida yashovchi 2004-yilda tug'ilgan ayol o'zi ijara asosida yashab kelayotgan Buxoro shahar Behishtiyon mahallasidagi xonadonda birgalikda yashayotgan 3 nafar qizlarga moddiy manfaatdorlik evaziga jinsiy aloqa qilishlari uchun mijozlar topib berib, qo'shmachilik qilib kelayotganligi haqida tezkor ma'lumotlar olingan. Joriy yilning 8-yanvar kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida mijoz bilan 2 nafar qizlarning sutka davomida dam olishlari uchun Buxoro shahar Bunyodkor mahallasidagi xonadonga olib kirib, sharoit yaratib berib, evaziga undan 3 million so'm miqdordagi pullarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. 4-chi holatda Qorolbozor tumanining Cho'lquvar mahallasida yashovchi 1956-yilda tug'ilgan shaxs g'arazli va boshqa past niyatlarda moddiy manfaatdor bo'lish maqsadida 2024-yil 12-yanvar kuni soat 16:00 Buxoro shahar Navroz mahallasidagi uyda bir erkak va ayolning jinsiy aloqada bo'lishi uchun 200 ming so'm evaziga sharoit yaratib berib, fohishaxona tashkil qilganligi aniqlangan. Yuqoridagi holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131 moddasi tegishli bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kabi jinoiy holatlarni oldini olish va sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni issiq izidan fosh etish borasida tezkor hamda profilaktik tadbirlar davom ettirilmoqda.